Assalomu alaykum, ortoq obunachilarimiz, yaxshimisizlar? Yana bugun sizlarga arzon kiyim-kechaklarimiz topib qo'ydim, koftalarimiz, har xil двойка larimiz bor. Video davomida ko'rib kuzatib borasizlar, boshladik. Adreslar shu Raycenter bozor 191 место bo'ladi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, Harman? Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, YouTube kanalining obunachilari. Necha ko'ylaklarimiz bor endi? Oq Birinchi koftalar keldi. Maktab sezoni boshlangani bilan oq kofta, Ava. yubkalar keldi. Hammasini arzon narxda beramiz. 50 Baholari mingdan nechik boshlanadi koftalarimiz. 50 minglik koftalar ham bor. 50 mingdan 100, ava. necha so'mdan? 150 gacha bor. 150 gacha. Masalan, yana bular nechadan? Paris deb 100 yozilgan. dan. 100 ming so'mdan. Ava. Yubkalarimiz? Yubkalar 150 dan 200 gacha. Mana 150 dan 200 gacha To'g'ri, shunday. qo'ldan kelgancha arzon etib beramiz Mana. qizlarga. Har xil Bular turdagi ko'pisi yana ko'ylaklarimiz ko'p bor. Modellar ko'rmang qandan. Bir qator hammasi ichidan qarab olsa bo'ladi yana. Har xil modellar bor da. Yana. Ko'plari bir ust ustidan qo'yilgan axir. Места miz kichiklik etib turibdi endi bu yerni. Har xil Mana, modalari bor modalari shunda. Bor. Размер lari topiladi axir. Ava, qizlara topiladi. Har xil ko'ylaklarimizdan bor ayni. Bemalol kelib turib xarid Modellari har qilaverasiz. xil. Men 100 ming so'mdan ko'ylaklarimizdan ketaveradi. скидка tashladik. Hop. Yonidagi. Masalan, endi shu komplektimiz necha so'm bo'ladi shu turishi? Bular 300 ming so'm bo'lib turibdi hozir. Shu turishi, ang? Ava, 150 150 qaytib beramiz kelishtirib. Aynan yubkasi, koftasi bilan kostyumli variantlarimizdan Yine endi. 350 ming so'm kostyumi Aynan 50 bilan ming so'm qo'shsangiz, yana kostyum ham bo'lar ekan, obunachilar ayni. Ko'rib Aynan. turganlaringizdek. Kostyum bilan yubka, keyin nimcha bilan yubka. Ular narxi necha? Bular ham shu 300 dan. Endi nimchalarimizni отдельный si bor. Mana 150 dan 200 mingdan nimchalar bor har xil. Ava. Endi bu yoqda ko'ylaklarimizni o'tsak, bu ko'ylaklarimiz nechadan bu yuqorida Bu osilib turgan? двойка lar 50 mingdan. 50 ming Az qoldi so'mdan. O. Az qoldi endi bularni yaxshi sotdik. Ava. Mening ko'ylaklarimiz bor, to'ylar ham kiysa bo'ladi, 200 ming. Keyin bundan ko'ylaklar, yana Indoneziyani poplinlarimiz ham oz qoldi endi. Bularni sotib bo'la keldik. 200 dan 150 dan tushirib tashladik baholarini. Mana. Keyin 200 dan 150 ming so'mdan shunday. Ava. Har xil. Eminlar bor 300 ming so'm katta размер ini 60 kiygan ham bo'laveradi. Размер lari nechadan nechacha bo'ladi endi Bular bularimiz? 50 dan 60 gacha bo'ladi размер lar. Bular 50 dan 56 gacha to'g'ri keladi. Ava. Yana bular 200 ga tushirdik. Bular ham oz qoldi. Har xil расцветка lardan bor yana. Yana. Nechadan shu tutib turganingizni? 200 ming, 200 200 ming ming tushirdik. so'mdan. Eminliklarimizni yana 150 dan. Baholarni tushirdik yana. Oz qoldi bu. Tam Kelaverasiz. keldi. Har xil расцветка larida bor bu Buninglar narsalar arzon bor. arzon narxlarda sifatli 200 materiallardan ming. tayyorlangan. Narxlari yaxshi. 100 ming so'mdan ang bularimiz. 200 ming, 200 Ha, mingdan. 200 dan. Ava. Buning двойка larimiz bor, 200 ga tushirdik. 300 dan 350 sotilgan bo'ladi двойка lar. Yana yaqinda yana 35 yillik mustaqilligimizni. Yine bayramlara kiyasizlar qizlar. Kelib olinglar. Mana 200 Har xil ming so'mdan. расцветка lari bor buni. Bular 150 dan. Ko'ring, bular 200 ming. Bular 200 ming yine. Har O'zi xil ko'pisi bu расцветка si bor. qatorimiz 200 ming so'mdan ekan, eng o'rta Ava. qatorimiz ko'pisi. Yine buning yangi расцветка lari yine. Bular to'ylar ham kiyilaveradi. Buninglar borki. Buni shimli xillar ham bor. Yuqorida turibdi, unda shimli xilisi bor. 200 mingga tushirdik, ana unda yuqorida turibdi. Jo'klar mina bu. Ava, shular расцветка lari. Bu yubkali xilisi, u shimli xilisi. Ava, narxi birmi? 200 ga tushirdik, ava. Ava. 300 dan Bu ham sotilgan. 200 dan, bu ham 200 ming so'mdan Ava. ekan. Buninglar bor, keyin 300 mingdan sotgan ko'ylaklarimiz 200 mingga tushirdik bularni. Ranglari bor yana. Hammasi arzon arzon narxlarda. Bemalol kelib xarid Ava, qilaverasiz. Kelishib beramiz. Bularni 150 deb turibman. Yana 5 kek materiali yaxshi bularni. 150 dan. Bularni ham qaytib-qaytib beramiz. Kelaveringlar. Bemalol kelaverasizlar. Bu yoqda Do'konimizda. koftalarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, ya yubkalar, bu yoqda двойка ko'ylaklarimiz, oddiy ko'ylaklarmi kelaverasizlar bemalol. Har xil turdagi ko'ylaklarimiz bor. Hammangizni shu yerda kutamiz. 191 do'kon bo'ladi. Urganch Raycenter bozorimizda. Hammangizni shu yerda kutamiz. Sog' salomat bo'ling.